Assalomu alaykum. Matematika faniga qiziquvchilar va kanalimiz obunachilari. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Va quyidagi Telegram manzilimiz orqali video darslarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib boring. Demak, kombinatorika qism mavzularini ko'rishda davom etamiz. Takrorsiz o'rinlashtirishlar mavzumiz. Demak, takrorsiz o'rinlashtirish bu nima? Takrorsiz o'rinlashtirish masalan n ta element beradi. Bisa n ta elementdan yoki 5 ta elementni, 6 ta mi, 7 ta mi element beradi. 7 ta elementdan 2 tadan gruppalash, takrorsiz gruppalash. Takrorsiz gruppalash nechta deydi? So'z takrorsiz o'rinlashtirish nechta deydi? Yoki n ta elementdan 3 tadan takrorsiz o'rinlashtirishlar nechta? O'shalarni topib olamiz. Xo'sh. Raqam beradi, son beradi. Kelinglar misollar orqali qisqacha to'liq tushunib olamiz. Demak, birinchi misolimiz. Birinchi 1, 2, 3, 4, 5, 6 raqamlaridan raqamlari takrorlanmaydigan nechta to'rt xonali son tuzishimiz mumkin. Demak, bizda nechta raqam berilgan? Jami 6 ta raqam berilgan. 6 ta raqam demoq, erimiz 6 ga teng. Ha. 6dan nechta xonali tuzishimiz kerak ekan? 4 xonali tuzishimiz kerak ekan. A 6dan 4. Demak, 6 ta raqamdan 4 xonali, demak, tuzishimiz kerak ekan. A 6dan 4 formulaga qo'yib. Ya'ni buni hisoblasak, 6 faktorial taqsim 6 minus 4 faktorial bo'ladi, lekin bo'ladi. 6 faktorimiz 1dan 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng. 6 minus 4 faktorialimiz esa 2 faktorialga teng. Ya'ni 2 faktorialimiz esa 1dan 2 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. 1 kare 2 2 ga bo'lganligi bilan ular bilan hisob ketadi. 3 kare 4 2, 12 kare 5 60, 13 kare 6 360. Demak, jami 360 ta raqamlar takrorlanmaydigan 4 xonali son tuzishimiz mumkin ekan. Bu formula orqali tuzish qiyinroq bo'lib qoladigan bo'lsa, ikkinchi usulimiz oldingi ko'rgan usulimiz ham bor edi. Ya'ni 4 xonali son tuzishimiz uchun, demak, birinchi xona uchun, demak, jam 6 raqamdan nechtasini qo'yishimiz mumkin? 1 nimi, 2 nimi, 3 nimi, xohlagan bittasini qo'yishimiz mumkin. Demak, birinchi xona uchun imkoniyat 6 ta. Ikkinchi usulni ko'rishdiyamiz. Xo'sh. Endi bitta xonasini qo'yib oldik, ha? Bitta xonasini qo'yib oldik. Masalan, uchun 1 ni qo'yib oldik. Bu holda ikkinchi xona uchun imkoniyat nechta qoldi? 5 ta qoldimi? 5 ta. Yoki 2 ni qo'yib oldik, yoki 5 ni qo'yib oldik. Bari bittasini qo'yaysak, jami 5 ta ikkinchi xonaga qo'yadigan sonimiz esa 5 ta bo'ladi. Endi 1 bilan 2 ni qo'yib oldik. Endi 3-chi xona uchun nechta raqam qoldi? 4 ta raqam qoldi. 3-chi xona uchun imkoniyat 4 ta. Endi 3 ta raqamni qo'yib olganimizdan so'ng 4-chi xona uchun imkoniyat nechta bo'ladi? 3 ta bo'ladi. Ya'ni bitta kamayib qolyapti. Demak, 4 xonali son tuzishimiz uchun xo'sh, ularni nima qilamiz? Ko'paytirib olamiz. 4 kere 3, 12, 12 kere 5, 60, 60 kere 6. Yani 360 da imkoniyat kelib chiqadi. Xo'sh, bu formula orqali tushunish nima uchun kerak? Keyingi mavzularimizda bu formula orqali tushunish juda ham osonroq bo'ladi. Agar bunda qiynalsangiz, bu holatda ishlab qo'yishlaringiz ham mumkin. Kelinglar ikkinchi misolni ko'rib o'tamiz. Endi bu yerda 0, 1, 2, 3, 4, 5 raqamlardan raqamlari takrorlanmaydigan nechta 3 xonali son tuzish mumkin deyapti. Demak, bu yerda nechta raqam qatnashyapti? Jami 6 ta raqam qatnashyapti. Xo'sh, 6 ta raqam qatnashganligi uchun jami imkoniyat 6 tadan necha xonali tuzishimiz kerak ekan? 3 xonali tuzishlar. Demak, 3 xonalilarni tuzishimiz kerak ekan. 6 tadan 3 ta imkoniyat. Xo'sh, bu yerda 6 faktorial taqsim 6 minus 3 faktorial. Bu ham teng 6 faktorial taqsim 3 faktorial. Bundan kelib chiqadiki, 6 faktorialimiz 1dan 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng. 3 faktorialimiz esa 1dan 3 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng. Ular hisob ketsa 4 kere 5 20, 20 kere 6 120 ta. Jami 120 ta imkoniyatimiz bor ekan. Lekin 3 xonali sonlarni tuzishda 0 birinchi raqamda kelib qolsa, 0 birinchi raqamda kelib qolsa, ya'ni 3 xonali sonni tuzyapmiz. 0 birinchi raqamda kelib qolsa, 3 xonali son hisoblanmaydi. 2 xonali son bo'lib qoladi. O'sha uchun 0 bilan keladigan holatlarni ayirib tashlashimiz kerak. Jami imkoniyatdan
0 birinchi raqamga tushgan holatlarni nima qilib ayirib tashlashimiz kerak. Agar 0 ni birinchi xonaga qo'yadigan bo'lsak, jami bizda nechta raqam qoldi? Jami 5 ta raqam qoldi. Demak, 5 ta raqamga nechta xonasi uchun imkoniyat qo'yamiz? 2 ta. 2 ta xonani o'rnatmastirishlar soni nechta deyiladi? Demak, A 5 dan 2. Buni ham hisoblaydigan bo'lsak, 5 faktorial taqsim 5 minus 2 faktorial bo'ladi. 5 faktorialimiz 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytirmasak, teng 5 minus 2 faktorialimiz 3 faktorial, ya'ni 1 dan 3 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytirmasak, teng. Bu yerdan 4 kara 5, demak, 0 bilan boshlanadigan xonalar soni 20 ta ekan. Jamisidan endi jami imkoniyatlar sonidan 0 bilan boshlanadiganlarni ayirib tashlasak, 120 dan 20 ni ayirsak, demak, jami 100 ta imkoniyatimiz bor ekan. 100 ta 3 xonali son tuzishimiz mumkin ekan. Endi 0 bilan olinadigan 0 agar kelib qolsa, shunda ishlaydi ekanmiz. Agar eski usuldan foydalanmoqchi bo'lsangiz, eski usuldan, ya'ni necha xonali son tuzmoqchi bo'lsak, necha? Demak, 3 xonali son tuzamiz. 3 xonali son 3 ta xona ajratamiz. Demak, nechta raqamni qo'yib bilamiz birinchi xonaga? Birinchi xonaga 0 ni qo'ya olmaymiz. 3, 4, 5. 5 ta raqamni qo'yib olamiz. Xo'sh. 5 ta raqamdan birini qo'ya olamiz. Xo'sh. Agar 5 ta raqamdan birini qo'ya oladigan bo'lsak, masalan 1 ni qo'ydik. Holda 2-chi xona uchun nechta xona? 1, 2, 3, 4, 5. 2-chi xona uchun ham 5 ta imkoniyat qoldi. Endi 1-chi xonaga 1 ni, 2-chi xonaga masalan 0 ni yoki 2 ni, yoki 1 bilan 0 ni qo'ydik. 2 ta xona keldi. Demak, 3-chi xona uchun nechta raqam qoldi? 4 ta raqam qoldi. 4 ta raqam qoldi. Bu usulda ishlasak, demak 5 kara 5 25, 25 kara 4 100 ta imkoniyat kelib chiqadi. Demak 100 ta 3 xonali son tuzishimiz mumkinligi kelib chiqadi. Endi bu formula bilan o'rganishlaringiz keyingi darslarda albatta boshqa gruppalashda albatta asqotadigan ma'lum formula hisoblanadi. Keyingi juda aralashib ketgan holatlarda, demak, masalalar juda murakkablashib ketgan holatlarda bu formulalarni ichida qo'llab olamiz. O'sha uchun bu formulani o'rganishimiz zarur ekan. Demak, misollar ko'rishda davom etamiz. 4, 5, 8, 6, 3 raqamlari yordamida nechta raqamlari takrorlanmaydigan 3 xonali juft son tuzish mumkin? Demak, bu yerda nechta raqam turibdi? Demak, 5 ta raqam turibdi. Demak, shart qo'yibdi. 3 xonali son tuzishimiz kerak. 3 xonali sonni oxirgi raqam nima bo'lishi kerak? Juft bo'lishi kerak. Juft bo'lish uchun 4 ni qo'ya olishimiz mumkin, 8 ni qo'yish mumkin, 6 ni qo'yish mumkin. Keyin oxir raqamni 4 holatini ishlab ko'ramiz. Oxirgi raqamni 4 bo'ladigan qo'yib 4 qo'yadigan qo'yganimizda holatlar nechta bo'ladi? O'sha juft bo'ladimi? Demak, 4 ni qo'ysak, bu yerda nechta raqam qoldi? 4 dan 4 ta raqamni 2 ta xonaga, demak, o'rnatmastirishlar soni qancha bo'ladi? O'rnatmastirishlar soni, ya'ni takrorsiz degani uchun A 4 2, ya'ni bu formuladan nima qilaymiz? Foydalanar ekanmiz. O'sha A 4 2. Ya'ni bu degani 4 faktorial taqsim 4 minus 2 faktorial. 4 dan 2 ni ayirib 2 faktorial bo'ladi keladi. 4 faktorial 1 dan 4 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytirmasa, ya'ni 24 ga teng, 2 faktorial 1 kara 2, ya'ni 2 ga teng. 24 ga kelsak, 12. Demak, keyingi oxirgi raqami 6 bo'lsin. 6 uchun keyingi yo 6 ham tushib qolishi mumkin-ku. 6 holatida, demak, nechta o'rnatmastirish bo'ladi? Oxir raqam 6 bo'lib qolsa, oxir raqam 6 bo'lib, bu holatlarga 4 ham tushib qolsa, 6 qo'ysak, bu holatda ham A 4 2, demak, bu yerda ham 4, 5, 8, 3 raqamlarni 2 ta xonaga nechta o'rnatmastirishimiz mumkin? Bu ham A 4 dan 2. Bu ham necha bo'libdi? Demak, 4 faktorial taqsim 4 minus 2 faktorial. Bu ham 12 xil. Va 3-chi xona uchun, ha? Demak, 8 bor oxirgi raqamimiz. Demak, bu ham juft son. Endi juft bo'ladigan holatlarni ko'ryapmiz. Bu ham necha xil bo'ladi? A 4 dan 2, ya'ni 12 xil bo'ladi. Jami boshqa holat juft oxirgi raqam juft bo'lib keladigan yo'qmi? Yo'q. Holatlar to'q ekan. Xo'sh. Jami imkoniyat 12 ga ko'rsatamiz, 24, 24 ga ko'rsatamiz, 36 xil bo'lar ekan. Demak, javob 36. Xil, demak, raqamlari juft va takrorlanmaydigan 3 xonali son tuzishimiz mumkin ekan. Kelinglar shu misolni ikkinchi usul bilan ishlaylik. Ya'ni
Oddigina 3 xonali son tuzib qo'yadik. Demak, jami nechta raqam bo'ldi bizda? Demak, jami 5 ta raqam bo'ldi. 5 ta raqam. Oxirgi raqamida qaysi sonlarni qo'yishimiz mumkin? Oxir raqamga 4 ni qo'yishimiz mumkin, 8 ni qo'yishimiz mumkin, 6 ni qo'yishimiz mumkin. Xo'sh. Oxirgi raqam uchun imkoniyat nechta? 3 dan 3 dan. Endi 3 chalasidan bittasini qo'yishimiz mumkin. Masalan, hozir 4 ni qo'ygan holatimizda imkoniyatlarni ko'raylik. Demak, bitta juft raqamni qo'ysak, oxirgi raqam uchun faqat bitta juft raqamni qo'yishimiz mumkin. Qolgan holatlari takrorlanadi. Diqqat, takrorsiz o'rin almashib ko'raveradi. Xo'sh. Agar bitta 4 ni qo'ysak oxirgi raqamga, jami nechta raqam bo'ldi? Birinchi xona uchun imkoniyat 4 ta. Endi xohlagan bitta 5 ni qo'ygan bo'lsak, holda birinchi xonaga 4 ham, 5 ham ketgan bo'lsa, jami ikkinchi xona uchun imkoniyat nechta raqam qo'yishimiz mumkin? 3 ta raqamdan birini qo'yishimiz mumkin. Ikkinchi xona uchun imkoniyatlar soni 3 ta. Demak, ularni ko'paytiradigan bo'lsak, 12 xil bo'ladi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, oxir raqamga 4 qo'ygan holatimiz, misol uchun qo'ygan holatimizni hisoblab ko'rdik. Endi 8, 6 qo'ygan holatimizni ham hisoblab bersak, xuddi shu holatda, demak 4, 8, 6 ni ham qo'yishimiz, ya'ni 12 xil, yana 12 xil, jami nima bo'ladi? Jami 36 xil. Demak, juft 3 xonali son tuzishimiz mumkin ekan. Demak, 4, 5, 8, 6 3 raqamlardan jami 36 xil choy son tuzishimiz mumkin ekan. Bu ikkinchi usul. İkinci usulni mana bu yerda birdaniga 3 qo'yib, 3 ta imkoniyat qo'yishimiz mumkin deb, birdaniga 36 xil holatni qilib berib chiqarishimiz ham mumkin. Demak, birinchi usul bor, yaxshi. Endi keyingi misolga o'tamiz, 4-chi misolimiz. Xo'sh, 1 dan 7 gacha raqamlar berilgan, o'sha raqamlar takrorlanmaydigan 5 ga karali 3 xonali son nechta tuzishimiz mumkin deyapti. Demak, raqamlar takrorlanmaydigan 5 ga qorali 5 ga karali 3 xonali son nechta tuzishimiz mumkin? Jami nechta raqam berilyapti? Jami 7 ta raqam berilyapti. Demak, 5 ga karali bo'lish uchun oxiri 0 yoki 5 bilan tugashi kerak. Xo'sh, bu yerda 0 bormi? Yo'q. Faqat bitta 5 raqam bor. Oxirgi raqam demak 3 xonali son tuzishimiz kerak ekan. 3 xonali son tuzsak, demak oxir raqam necha bo'lishi kerak ekan? 5 bo'lishi kerak ekan. Agar oxir raqamga 5 ni qo'yib qo'ysak, jami nechta raqam qoladi? 7 tadan bittasi 5 ketsa, 6 ta raqam qoladi. Demak, bu ikkita xonaga A 6 dan 2, ya'ni 6 ta raqamni ikkita xonaga takrorsiz o'rin almashtirishlar soni 6 dan 2 hisoblanadi ekan. Bu ham teng 6 faktorial taqsim 6 minus 2 faktorialga teng. To'g'ri beradigan bo'lsak, 6 faktorialimiz 1 dan 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng 2, 3, 4, 5, 6. 6 minus 2 faktorialimiz bu 4 faktorial, ya'ni 1 dan 4 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng. Ular chiqarib ketsa, 6, 30 ta. Demak, jami raqamlari takrorlanmaydigan 5 ga qarali 3 xonali sonlar, demak nechta ekan? 30 ta ekan. Keling, yana javob oldi. Keyin yana bir misol ko'raylik. Xo'sh. 5 ta, 5 ta har xil turdagi shokolad. Shokoladni 5 ta har xil turdagi shokoladni, demak bir qatorga qo'yishning nechta usuli bor? Takrorsiz. Nechta usuli bor? Ya'ni birinchi turdagi shokolad, ikkinchi turdagi shokolad, uchinchi turdagi, to'rtinchi turdagi va beshinchi turdagi shokolad deysiz. Shuni ya'ni bitta qatorga takrorsiz necha marta qo'yishimiz mumkin? Ya'ni bu shokoladlar bor yo'q, bittadan bor. Xo'sh. Birinchi xonaga nechta imkoniyat bor? 5 ta shokoladdan bittasini qo'yishimiz mumkin. Demak, imkoniyati 5 ta. Xohlagan 5 ta shokoladdan bittasini qo'yishimiz mumkin. Ikkinchi xona uchun imkoniyat 5 tasidan bittasini qo'ysak, 4 ta shokolad turib qoladi. 4 ta shokoladdan ikkinchi qator xohlagan bittasini qo'yishimiz mumkin. Keyingisi endi 2 ta shokolad turini qo'yib berdik. 3 ta shokolad turib qoldi. Uchinchi xonaga 3 ta shokoladdan bittasini qo'yishimiz mumkin. Demak, 3 tasini qo'yib berdik, 2 ta shokolad turib qoldi. Va qolgan oxirda bittasini qo'yishimiz mumkin. Shu holatda ularning imkoniyati demak 5 ga 5 faktorial holat hisoblanadi ekan. Demak 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasiga teng. Bu ham teng 1 = 20 ga.